Assalomu alaykum do'stlar. 10-chi kanalga xush kelibsiz. Dunyo aholisining deyarli 820 millioni ochlikdan aziyat chekayotgan bir paytda biz iste'mol uchun mo'ljallangan oziq-ovqat mahsulotlarining 3dan 1 qismini isrof qilmoqdamiz. Aslida esa bu dunyodagi 800 million ochlikdan aziyat chekayotgan odamlarni 2 marta ta'minlash uchun yetarli. Quyida Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi bo'limining 2016-yilgi ma'lumotlariga ko'ra, eng ko'p isrof qilinadigan oziq ovqatlar bo'lib, ularni foizlar va raqamlarda va axlat chiqindilaridan qanday o'rin olishini ko'rib chiqamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, like va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib, o'z fikringizni izohlarda qoldirishni unutmang. Biz esa boshladik. Birinchi mahsulot: kartoshka, lavlagi, turup va sabzini deyarli 46.2% axlat chelaklaridan joy olishi juda achinarli holat. Agar buni pulga hisoblasak, yiliga 3 milliard funtga teng kartoshka shuncha tashlab yuboriladi. Bu esa 6 milliard odam uchun yetarli bo'lgan bo'lardi. Ikkinchi mahsulot: Birlashgan Millatlar Tashkilotining hisob-kitoblariga ko'ra, har yili dunyo bo'ylab yetishtirilayotgan meva va sabzavotlarning deyarli yarmi isrof qilinadi. Birgina Qo'shma Shtatlarda har yili taxminan 48.3 milliard dollarga teng bo'lgan barcha oziq-ovqatning qariyb 30% axlat chelaklaridan o'rin olishi mumkin. 3-chi mahsulot: tuna, qizil ikra, qisqichbaqalar va boshqa dengiz mahsulotlarining 34.7% isrof bo'lib ketishini tasavvur qiling. 2016-yilda baliqchilik sohasida 80 million tonna baliq yetishtirildi va bu bilan dunyodagi eng yirik dengiz mahsulotlari manbayiga aylandi. Afsuski, baliqchilikning 33% keragidan ortiq ovlangan va bu kabi isrofgarchilik va brakonyerlik holatlari O'rta Yer dengizi va Qora dengizlarda, Janubiy Sharqiy Tinch okeanida, Janubiy G'arbiy Atlantikada sodir bo'lib turadi. Barcha tutilgan baliqlarning 27%dan ortig'i sotilgunga qadar tashlab yuboriladi yoki palubalarda chiriydi. Bu taxminan 50 million tonna potensial oziq-ovqat degan. 4-chi mahsulot: har yili qariyb 247 million tonna don, jumladan non va guruch mahsulotlari isrof qilib yuboriladi. Bu deyarli butun boshli mahsulotning 29% axlat chelagidan joy oladi degan. Birgina non mahsulotlarini o'zi isrof bo'layotgan yaroqli yeguliklarning 19% tashkil qiladi. Britaniya oilalarida o'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, 220 ming non hattoki sindirilmagan holda axlat chelaklariga tushishi juda achinarli hol albatta. 5-chi mahsulot: yasmiq, yashil no'xat, no'xat va dukkakliklar kabi aralash yoki yarim tayyor mahsulotlar umumiy isrof qilinayotgan yaroqli yeguliklarning 22% tashkil qiladi va kuniga taxminan 440 ming bu kabi mahsulot birgina Birlashgan Qirollikni o'zida isrof bo'ladi. 6-chisi go'sht mahsulotlari: tovuq, mol go'shti va cho'chqa go'shti kabilarning 21.5% chiqindi chelaklaridan joy olishadi. Butun dunyoda 12 milliardga yaqin hayvonlar mavjud bo'lgan bir paytda insonlar yiliga 1300 million funt sterlingga teng 570 ming tonna yangi go'shtni isrof qilishadi va uning deyarli yarmi ishlatish uchun yaroqli bo'lishi mumkin. Bu taxminan 50 million tovuq, 1.5 million cho'chqa va 100 ming bosh qora mol. 7-chi mahsulot: sut, yogurt va pishloq mahsulotlarining 17.1% chiqitga chiqadi. Eng ko'p isrof bo'luvchi mahsulotlardan biri bu sut mahsulotlari hisoblanadi. Barcha yogurtlarning 17% isrofga ketadi va bu taxminan yiliga jami 1.5 million tonnaga to'g'ri keladi. Iste'molchilar tomonidan tashlab yuborilgan yogurtlarning 50%dan ko'prog'i hattoki qadoqlardan ochilmagan holda isrof qilinadi. Buyuk Britaniyada 90% sut mahsulotlarining isrof bo'lishi xonadonlarda sodir bo'ladi va bu yiliga 290 ming tonnaga to'g'ri keladi. Tadqiqotlar natijasiga ko'ra, Birlashgan Qirollik xonadonlarida umumiy sotib olinadigan yegulik mahsulotlarining 18%, agar xonadon egalari
egalarining farzandlari bo'lsa, deyarli 27% axlat chelakiga borib tushadi. Bu menimcha juda achinarli hol albatta. Sizchi, siz nima deb o'ylaysiz? Bularning yechimi nima bo'lishi mumkin? Izohlarda fikringizni kutib qolamiz. Mana do'stlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Va shunga o'xshash qiziqarli, hayratlanarli, g'ayrioddiy va eng muhimi foydali ma'lumotlar va videolar unutmang. Faqat 10-chi kanalda. Shunday ekan, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, bizdagi har bir qiziqarli yangi videolarni tomosha qilishda siz birinchilardan bo'lasiz.